Xullas, hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, набор ni borib, aksiyani yomonini boshladik. Доставка lar davom etyapti mana. Samarqand, Jizzaxga доставка larimiz chiqib ketyapti. Bitta komplektni bitta ko'rsatib o'taman. Xo'p, 100 dollarga bitta lazer, 4D lazer, 226 perforator, bitta бесщётка шуруповёрт, bitta 120 talik болгарка miz. Komplekt narxi 100 dollar. Оптом narxlarda instrumentlar доставка qilib chiqarib beryapmiz. Xullas, shoshilamiz. 300 komplekt набор imiz bor. Ulgurgan ulgurdi. Набор larimiz soni cheklangan. Почти yarmini доставка qilib chiqarib berdik. Samarqand, O'zbekiston bo'yicha 12 ta viloyat bo'yicha доставка qilamiz. Доставка larimiz kelishilgan holda lekin. Xo'p, набор ni komplektdan nimalar chiqadigani bitta ko'rsatib o'taman mana bu yerda. Birinchisiga 4D lazer, perforator, шуруповёрт, 120 talik болгарка miz. Оптом narxda 100 dollardan. Shunda mana bu bitta lazerimiz bor. 25 dollardan aylanib turibdi. 4D lazerimiz komplektini bitta ko'rsataman. Odamni ko'taradigan baquvvat ножка si chiqyapti. Ikkita batareyka, bitta masofadan boshqargan pulti chiqadi. Uch yoqli ножка si, magniti, очки si ham bor, bor. Домкрат lari ham alyuminiy, sifati zo'ridan. Xullas, plastik solib qo'yilmagan домкрат lari ham. O'zini зарядчик i, original зарядчик i, lazerimiz bor. 4D lazer 16 talini otadi. Xo'p, tepada, pastda ikkala yonboshda. Lazer nurlari ham bor, juda ham tiniq. Ko'rib turibsizlar, kunduz kunda ham ko'rinib turibdi. Yorug'da kunduzi ko'rinadigan lazerimiz. Xullas, birinchisiga lazer, ikkinchisiga перфодрель imiz. Komplektdan qo'shimcha patroni, лопата qozig'i, uch xil buri, размер i, patronga ключ, hamma narsasi chiqib turibdi, ko'rib turibsizlar. Perforator ham maza qilib ishlatadigan perforatorimiz. Uchinchisiga Makitadan бесщёточный шуруповёрт imiz. Komplektdan ikkita batareyka chiqadi, bitta зарядчик chiqadi. Patronlari metall patron. Keyin blok funksiyasi ham bor, mana ko'rib turibsizlar. Xullas, sifati zo'ridan, suvda ham ishlaydigan brushless motor, orqasiga o'zi yozib qo'ygan. 10 15 li шуруп lardan bemalol tortib beradigan шуруповёрт imiz. Bu шуруповёрт imizni suvga ham tiqib bittasini ham ko'rsatib beramiz. Videoni oxirida bitta ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, to'rtinchisiga Makitadan 120 talik болгарка miz, оборот регулировка li, 6 bosqichli оборот регулировка li. Xullas, оборот ini pasaytirib, pichoq-choqlatib, hamma narsaga ishlatsa bo'ladigan. Komplektdan o'zini ruchkasi, защник i, ключ i. Ko'rib turibsiz, полностью набор imiz. Оптом narxlarda набор 100 dollardan, komplekt narxi 100 dollardan qilib beryapmiz. Endi mana bu шуруповёрт i bor. Bitta suvga tiqib ishlatib yuramiz. Ko'rib turibsizlar. Mikser qilib ishlatsa ham bo'lar ekan lekin, bormi? Шуруповёрт ga bor, 6 oy garantiyasi ham bor. Xullas, набор ni bori arzonchi narsalardan yig'ilmagan, xullas, ustalarga ish beradigan набор imiz. Любой bitta xo'jalikka olib qo'ysa ham bo'ladigan. Chunki narxi оптом, arzon narxlarda qilib beryapmiz. Xullas, шуруповёрт ga 6 oy garantiya. Keyin bu набор imiz любой ustalarga tushib ketadigan набор bo'lib turibdi. Xullas, akfachi deysizmi, mebelchi, MDFchi, yog'och eshik, pol потолок deysizmi, kafel, lo'ldan ko'targan shu hammasiga tushib ketadi. Mana ko'rib turibsizlar, hamma ustaga ishlaydigan набор qilib qo'yganmiz, kamiga оптом narxlarda qilib qo'yganmiz. Xullas, mana bu набор larimiz ham bor. Samarqand, Jizzaxga доставка qilib chiqarib yuboryapmiz. Kimgadir kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol aloqa chiqarasizlar. Chiroyli qilib доставка qilib beramiz. Доставка larimiz kelishilgan holda bo'ladi. Xo'p, bizni Telegram kanalimiz ham bor. Telegram kanal ссылка sini kommentariyaga mixlab qo'yamiz. Bemalol Telegram kanalga o'tib, narxlari bilan, rasmlari bilan tanishishlar mumkin. Telegram kanalga ulanishni yana bitta oson yo'lini bitta ko'rsatib o'taman. Mana Telegramga kiramiz va qidiruvga bosamiz mana. Epa buvayda deb orasini ochmasdan yozib ketamiz mana. Epa buvayda orasini ochganim yo'q. Mana Epa buvayda. Mana bu o'zi Telegram kanalimiz chiqib kelib turibdi mana. Shuni bosamiz. 8200 ta obunachisi bor ekan. Xullas, набор larni narxlari bilan mana Makita 6 tali набор larimiz 130 dollardan qilib yubordik mana, rasmlari bilan joylab qo'yamiz xuddi shunday. Mana ko'rib turibsizlar. Hamma narsani mana hozirgi набор imiz ham rasmlari bilan joylab qo'yilgan 100 dollar aksiyada. Xullas, videoni qo'ydik, почти bu набор imizdan 300 komplekt ajratilgandi, 150 tasi почти tugab bo'ldi. Kimga kerak bo'lsa shoshilamiz. Tez aloqa chiqarasizlar, chiroq доставка qilib beraveramiz. Videoni bor usta do'stlar jo'natib qo'yamiz.